Qo'yib o'zi ketdi. Lar, ani uchini pastga tushiringlar, muncha ushlab tursin. Qo'y, voy. Gaz to'lish. Gaz, shamda gaz nima qiladi? Sekin qo'yib ol. Ha, ana. Sizlar zo'r ekansizlar. Rahmat hayotimda borliging uchun. So'zingda eng yaxshi dalda mujassam. Ko'zingda ko'raman sevgining kuchini. Eng yaxshi xislatlar bari senda jam. Rahmat hayotimda borliging uchun. Jicha bor ekan, ushlab tur. Shamol qilib. Yonyapti. Usha, usha, usha. Oxirgi. Ushlab turganingda. Uchardi. Keladi.